Mening o'ylashimcha, agarda atigi 1 million dollar investitsiya kiritgan taqdirimizda, biz yillik hisobda 50% gacha foydaga ega bo'la olamiz. Agar bunday bo'lishi mumkin emas degan taqdiringizda ham, men bunga to'liqligicha ishonaman va buni kafolatlayman. Aynan shu so'zlarni Warren Buffett 1999-yil Business Week jurnaliga bergan intervyusida ta'kidlab o'tgan. Kelinglar, boshlanishiga uning to'liq gaplariga quloq tutsak. Agarda men hozir atigi 1 million yokida 10 million dollar investitsiya qilgan taqdirimda ham, buning o'zi men uchun yetarli bo'ladi. Gap shundaki, faqat katta summalarni investitsiya qilish kerak degan odamlarning gaplari shunchaki yolg'on. Mening eng katta foydalarim 50-yillarda qayd qilingan. Men o'sha vaqtda Dow Jones indeksidan peshqadam edim. Siz o'sha vaqtlardagi ko'rsatkichlarga e'tibor bergan bo'lsangiz kerak. Lekin men o'sha vaqtlarda arzimagan mablag'larimnigina investitsiya qilgandim. Umuman olganda katta miqdorda bo'lmagan summani investitsiya qilish bu albatta foydali. Mening o'ylashimcha, agarda atigi 1 million dollar investitsiya kiritgan taqdirimizda, biz yillik hisobda 50% gacha foydaga ega bo'la olamiz. Agar bunday bo'lishi mumkin emas degan taqdiringizda ham, men bunga to'liqligicha ishonaman va buni kafolatlayman. Hech biringizga sir emaski, Warren Buffett hozirda eng boy insonlardan biri hamda uning Berkshire Hathaway kompaniyasining investitsiya aylanmasi hozirda 500 milliard dollardan oshiqga baholangan va Buffett bu kompaniyaning eng katta qismi aktivlariga egalik qiladi. Ammo agarda Buffett 1 million dollarni investitsiya qilgan taqdirda ham unga minusga kirish kuzatilmaydi. Chunki Buffett ushbu summa bilan qanday qilib 50% lik foydaga erishishini biladi. Bugungi videomizda biz aynan Warren Buffettning shu holat haqida bildirib o'tgan fikrlari hamda prinsiplari haqida sizlar bilan gaplashamiz. Har doimgidek UznetX kanaliga xush kelibsiz. Asosiy qismiga o'tishimizdan oldin videoga like bosing va videoni do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Demak, biz boshladik. Birinchi prinsip: katta miqyosga ega bo'lmagan kompaniyalarga investitsiya qiling. Warren Buffettning milliardlab dollarlarga egalik qilishining sababi uning katta kompaniyalarga investitsiya qilishi va ular bilan ishlashi deb o'ylashingiz mumkin. Lekin u bunaqa kompaniyalar uchun ko'pi bilan 500 ming dollar foyda olishini bildirgan. Bu esa u uchun dengizdan tomchi xolos. Ammo u o'z hisobidan 1 million dollar sarmoya kiritishni tasavvur qilsak, u bu uchun nisbatan kichik bo'lgan kompaniyalarni tanlab oladi va aynan shu holatda unga keladigan foyda 500 ming dollarni tashkil qiladigan bo'lsa, shu hisobda u 50% lik foydaga ega bo'lishi mumkin bo'ladi va bu harakat ko'proq arzirli menimcha. Warren Buffett esa qanday qilib bunaqangi katta miqdordagi foydaga erishish haqidagi savolga quyidagicha javob bergan. Men bir necha yil oldin bergan intervyumda ham bu haqida gapirib o'tganman. Shunaqangi sferalar mavjud. Ya'ni shunchaki o'tirib, barcha kompaniyalarni ipidan ignasigacha o'rganib o'tiradigan. Siz bu sferaga kirgan holatingizda bemalol barcha kompaniyalarni baholashingiz hamda aksiyalarni sotib olish uchun kerakli paytda kerakli foydaga ega bo'lishingiz mumkin. Aynan shunda siz unchalik katta bo'lmagan summa bilan ham katta foydaga erishishingiz mumkin bo'ladi. Agar yanada chuqurroq o'rganib chiqadigan bo'lsak, uning g'oyasi quyidagicha: o'zingiz uchun qiziqarli bo'lgan sohani tanlab oling. Bu sun'iy aql, kompyuter o'yinlari industriyasi yoki blockchain texnologiyasi. Bularning ahamiyati yo'q. Shunchaki sohangizni tanlang va uni yaxshilab o'rganib chiqing. Siz kompaniyalar va investitsiya bozorini solishtirganingizdan so'ng esa sizga eng maqbul bo'lgan vaqtda aksiyalarni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Ammo eng muhimi o'zingiz qiziqqan va tushungan sohani tanlashingizdir. Ikkinchi prinsip: AQSh kompaniyalari aksiyalarini ko'rib chiqing. Ikkinchi prinsip quyidagicha: o'zingiz xohlagan sohangizni tanlaganingizdan so'ng Amerika kompaniyalariga o'z e'tiboringizni qarating. Warren Buffett AQSh kompaniyalari haqida juda iliq fikrlar bildiradi. Chunki uni boy qilgan narsa ham aynan shu. Asosiy sabab AQShdagi hattoki kichik bo'lgan kompaniyalar ham o'z foydalari va chiqimlari haqida nimalarnidir e'lon qilishgan vaqtida doimo haqiqiy hamda rost ma'lumotlarga tayinishadi. Buning sababi esa ushbu ma'lumotlar doimo qimmatli qog'ozlar kabi komissiyadan o'tkaziladi hamda doimo davlat tomonidan nazorat qilib boriladi. Boshqa davlat kompaniyalari haqida esa bunday deya olmaymiz, chunki ularga AQShdagi kabi ishonch bildirib bo'lmaydi. Xitoy hamda shunga o'xshash katta davlatlar ham ushbu ro'yxatda mavjud bo'lib, ular bergan barcha ma'lumotlarga ham ishonib bo'lmaydi. Ishonmaydigan bo'lsangiz, Xitoyda yashovchi yevropalik yoki amerikalik inson bilan shu haqida suhbat quring va
va gaplarim qanchalik to'g'ri ekanini anglab yetasiz. Shu uchun Amerikadan boshqa davlatlar kompaniyalariga investitsiya qilish katta riskni keltirib chiqaradi va ular bergan ma'lumotlar hamda raqamlar soxta bo'lish ehtimoli juda yuqori. Ammo Avstraliya, Buyuk Britaniya hamda Kanada kabi davlatlarni biz ishonchlilar qatoriga kiritishimiz mumkin. Ammo Buffett katta ishonch bilan AQSh kompaniyalariga investitsiya qilishnigina oqlaydi. Uchinchi prinsip, aksiyalarni kompaniya ichki narxidan arzonroqqa sotib oling. E'tiboringizni doimo narxi arzonlangan kompaniyalar aksiyalariga qarating. Katta kompaniyalarni hisobga olsak, ya'ni Microsoft, Facebook, Apple va boshqalarni doimo analitiklar aksiya narxlarini kuzatib turishadi. Shu uchun ham ularning aksiyalari narxida katta o'zgarish bo'lishi qiyin masala. Shu uchun agarda o'zingiz kompaniya ichki narxini hisoblab ko'radigan bo'lsangiz, bu ham siz uchun katta miqdordagi foydaga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan omillardan eng kattasi. Rasmda ko'rib turganingiz yashil rangda kompaniya aksiyasining ichki narxi hamda qora trend bu yerda bozor narxini ifodalaydi. Qachonki bozor narxi kompaniya ichki narxidan pastga tushgan vaqtda siz aksiyani sotib olsangiz, to'g'ri yo'l tutgan bo'lasiz. Masalan, agarda kompaniya foydasi 1 yilda $1 tashkil etsa va siz $10 aksiya sotib olgan bo'lsangiz, demak siz 10% foyda qilgan bo'lasiz. Lekin $2 investitsiya kiritish orqali bu holatda foydangiz 50% ni tashkil qiladi. Bu shunchaki oddiy matematika. To'rtinchi prinsip, qachonki boshqalar ochko'zlik qilayotganida qo'rqing va qachonki boshqalar qo'rqgan paytda ochko'zlik qiling. Avvalgi videolarimizda ta'kidlab o'tganimizdek, investorlar juda hissiyotga beriluvchan odamlar bo'lishadi. Masalan, Tesla aksiyalarini misol qilib olsak, bugun o'z boyligidan va aksiyalar narxining ko'tarilayotganidan xursand bo'lgan investor ertaga aksiyalar narxi tushishi bilan o'zini ayblashga va depressiyaga tushib, boshqa kompaniyalardan ham aksiyalarni ketma-ket sotib olaverishga moyillik qiladi. Ammo siz ushbu holatni to'g'ri baholab, o'zingizni qo'lga olsangiz, bemalol yaxshigina foydaga kirishingiz mumkin. Tushunganingizdek, qolganlar sarosimaga tushgan vaqt o'zingizni to'g'ri nazorat qilish bilan siz o'zingizni zarardan foydaga olib bora olasiz. 5-chi eng so'nggi prinsip, izlanishdan to'xtamang. Hech qachon hozirgi ma'lumotlar bilan cheklanib qolmang hamda bozorni iloji boricha ko'proq o'rganib chiqishga harakat qiling. Omad ham aynan shunday insonlarga kulib boqadi. Buyuk investor Peter Lynch shunday degandi: "Har doim aytganimdek, siz 10 ta kompaniyani to'laqonli o'rganib chiqqaningizdan keyin, albatta ular ichidan bitta pichoqqa ilinadiganini topasiz. Balki 20 ta kompaniyani o'rgansangiz, bu son 2 ga teng bo'lar. Agarda 100 ta kompaniyani o'rgansangiz esa, 10 ta eng zo'r kompaniyalarni ularning orasidan ajratib ola olasiz." Aktiv ravishda izlanishda bo'lganlargina g'olib bo'lishadi. Shu bilan birga Warren Buffettning o'zi ham ushbu holatga o'z fikrlarini bildirib o'tgan. "Men qachonki izlanishni boshlaganimda, har bir tashkilotni ipidan ignasigacha o'rganib chiqardim. 2 marotaba men 20 mingdan ziyod bo'lgan varaqlarga ega ma'lumotlarni o'qib chiqqanman. Bular transport kompaniyalari, bank hamda finansga aloqador materiallar edi. Men barcha kompaniyalarni o'rganib chiqqanman. Ba'zilarini esa juda ham chuqur ravishda tahlil qilganman. Aynan shunaqangi materiallar bilan ishlash uning boy bo'lishiga yordam berdi. U 1951-yilda qanday qilib barcha materiallarni o'rganib chiqqani haqida ham gapirib bergandi. Uning so'zlariga ko'ra, barcha mavjud ma'lumotlarni iloji boricha diqqat bilan o'qib chiqish kerak. Bundan kelib chiqadiki, siz qanchalik ko'p izlansangiz va qanchalik ko'p kerakli ma'lumotlarga ega bo'lsangiz, sizda shunchalik foyda ham, aktivlaringiz ham ko'p bo'ladi. Sizlar bilan UzNetX kanali bo'ldi. Videoga like bosib qo'yishni unutmang.